Assalomu barchaga. Sizlar bilan Ixlos Aralbayev. SAS bo'yicha saboqlarimizni davom ettiramiz. Bugungi sabog'imizda sizlar bilan fayllarni import qilish hamda methane includes metodlarini o'rganib ketamiz. Xo'p. Fayllarni import qilish. Ya'ni bu qanday bo'ladi? Ne uchun kerak? Misol uchun siz ulkan bir veb-sayt istayapsiz. Hamda bu proses davomida saytga juda ham ko'p stil yozasiz, qo'ldan stil yozasiz. Ham bizning main.scss, ya'ni so'nggi global fayllarimizning ko'lami juda ham ulkayib ketishi mumkin. So'ng orqasida o'zidan uzoq kodlarni qarab, saytingizni o'zgartirish, yoki qanday yerni to'lov kerak bo'lsa, juda ham ko'p vaqtni olishi mumkin. Yoki boshqa programmist kelib turib, sizning kodingizni o'zgartirajak bo'lsa, kodingiz o'zidan uzoq bir faylning ichida jamlangan, juda ham bardak bo'ladigan bo'lsa, sizning kodingizni tushunuvi qiyin bo'ladi. Xo'p, shunday shakllarni oldini olish uchun sizlar har bir stillarimizni bo'limlarga bo'lishingiz kerak, ya'ni fayllarga bo'lishingiz kerak. Misol uchun bizning zidlar ko'p bo'lishi mumkin. O'zgarishlar. Ya'ni o'tgan saboqda ham sizlarga o'zgarishlarni ko'rsatib o'tdim. Ular qanday bo'ladi edi? SAS-ning o'zida, SCSS-ning o'zida. Masalan, BG color, RGBA, masalan, this, yes, yellow, this. Masalan, son ranglar ulkan veb-saytlarda juda ham ko'p bo'ladi. Yonsa keltiring, bizda 7 qator o'zgarishimiz bor. Endi o'sha 7 qator o'zgarishning o'zidan ham scroll qilib o'tuvdi bir qancha vaqt oladi. Bir necha sekund bo'lsa ham. Bu programmistning vaqtini olib qo'yishi mumkin. Bizga o'zgarish kerak emas, biroq bizga o'zgarishlarning barini ko'rib shundan o'tishimiz shart bu narsa. Ya'ni yuqori betda turadi. Xo'p, shu narsaning oldini olish uchun status pakimizning ishini yana fayl ochamiz. SCSS fayl. Ya'ni bu qo'shimcha bo'lim. Xo'p, endi qo'shimcha fayllarni ochish uchun biz oldindan nijniy qo'yishimiz kerak. Underline. Xo'p. E'lon o'zimizning faylimizning adini yozamiz. Ya'ni bu fayldan ne uchun foydalanacağız? Ne uchun toza fayl ochib, uni import qilayapmiz. Faylimizning ati. Misol uchun o'zgarishlar. Variables. .scss fayl, to есть SCSS fayl yarataman. Yaratgandan keyin bu yoqdagi o'zimizning o'zgarishlarimizni bu necha bo'lsa ham olaman. Bu yoqqa qo'yaman. Qo'yganimizdan keyin bu yoqda o'zgarishlar jarayonlandi. Keyin bu narsani kerakimizdan olib tashlayman. Negisi bizda hammasi bu narsani olib tashladi. Bu как misol sifatida ko'rsatilgan zot edi. Xo'p, o'zgarishimiz bu yoqqa jarayonlandi. Ammo uni main.scss yalg'onimiz uchun buni import qilishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, import deb endi qaytib qilamiz. Birinchi кезекте sabachka import. Hamda uning oldina ikkovli qo'sh tirnoq tirnoqchalar, ya'ni tirnoqchalarning ishini o'zimizning o'zgarishimizning atini, to есть faylimizning atini yozishimiz kerak bo'ladi. Control ham Provel knopkalarni bosib orqali o'zimizning fayllarimizni ko'rishimiz mumkin. Qanday fayllarimiz bizda qasamizda bor ekanligi. Ya'ni bizda qanday fayllarimiz bor? Variables.scss, main.css, main.css map, hamda bizlar import qilishimiz kerak bo'lgan fayl variables.scss. Shunda bir enterni bosadigan bo'lsak, variables so'zi kelib chiqadi. Ya'ni faylimizning tikarga ati, oldinda hech qanday underline yo'q, hamda iznida hech qanday .scss kengaytirib berasiz. Buning uchun sababi SAS faylimiz agar oldinda underline bo'lgan faylni ko'radigan bo'lsa, u biladi. Import qilish jarayonida, значит, bu narsa ne uchun ekan? Qo'shimcha stillarda aka bo'lish uchun ekan. Xo'p, bilgandan keyin uje uni oldina hech qanday underline qo'yish shart emas, bizni hech qanday kengaytirib berish shart emas. Importning o'zi, SASning o'zi bu narsani tushunib oladi. Xo'p, endi watch SAS-ni bosamiz. Watch SAS-ni bosgandan keyin uje bu yoqdagi variables main.scss ga uje baylangan bo'ladi. Ya'ni biz bu yoqdagi o'zgarishlardan bu yoq bitta orqani foydalana olamiz mumkin. Deb qilamiz. Buni agarda tekshirib ko'raman desangiz, control knopkasini bosib turib, kursorimizni bu yerga olib borsak, neki endi uni ishini kiradigan bo'lsak, variables.scss faylini kirib ketimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, keyin endi undan foydalanib ko'ramiz. Toshni bu yerga yozamiz. Hello world.
И main.css ге барамыз. Өзіміздің h1. Әнде color'ымыз болсын. Бұяқтағы. Енді bg color деп қойған екен, кейін бұл нәрсені orange деп өзгертеміз. Dollar белгісі әнде өзіміздің өзгертушіміздің атын жазамыз. Color'ымыз өзгеріп жатқандығын көруіміз мүмкін. Яғни файларды импорт қылу, файлымызды сырттағы файлы өзімізге импорт қылу muvaffaqiyatli дейді, өметлі жұмақланды. Келгенде бұл нәрсені өшіріп тастаймыз. Енді өтетін нәрсеміз mixin һәм includes. Бұл қайтып жазылады. Собачка mixin деп пе, mixin деп қайтып оқылатын білмеймін анығы. Һәм includes. Бірінші болып білуіміз керек болған нәрсе mixin. Бұл не зат? Бұл как тайм стильдердің жиындысы. Жалғанса келтірін, сізде бір коробка бар. Бұл коробканың ішінде сізге керек болған инструментлеріңіз бар. Мысал үшін сізге 10 түрлі инструмент керек болатын болса, 10 түрлі инструменттің әммесін сіз қолыңызға сыйдыра алмайсыз. Олардың әммесі шашылып кетуі мүмкін, немесе ұстауға қолай қалуы мүмкін. Соның үшін сіз оның әммесін бір коробкаға салып таярлап қоясыз. Бұл сантехника инструменттері, бұл өзіміздің ауыр аспаптар, немесе соңғы саған әртүрлі коробкаларға салып қоюыңыз мүмкін. Сыртына атын жазып. Bu yerda ham сондай. Яғни time стильдер болуы мүмкін. Мысалы үшін келin reset list. Яғни бұл өзгерушінің аты, өзгеріш сипатында мен қолдан бердім. Қаласақ класс деп беруіміз мүмкін жерге. Ал мен өзім мәнілі бір ат бердім. Reset list. Яғни өзіңіз білесіз HTML-дегі UL. Яғни unordered list, немесе ordered listlерге қандайдыр тізімдерді жазатын болсақ, мысалы үшін orange, yellow, бұл как реңдердің листі, green. Қарайтын болсақ, әзбеді азғантай мәржелеріміз бар. Сен алып қойын онтақы. Өзіміздің алдында unordered болғанлығы үшін берді точка тұрыпты. Егер ordered болатын болса, өзіміз білесіз сан болып тұратын еді. Енді сол нәрсені әмі уақытта бізде жазып жүрмеу үшін reset list деп тұрып, мысалы үшін таза бір өзгеруші коробка созып етеміз, контейнерге ұқсаған нәрсе, и оның ішіне time стильдерді жазып қоямыз. Мысалы үшін list style none. Екеуінің ішіне мысалы үшін anchor тегілерін пайдалануымыз мүмкін, е? Text decoration, мысалы үшін none. Margin none, то есть margin 0, heading 0. Яғни бізде time стильдер жиындысы пайда болды. Стильдер жиналған как коробка деп түсінсек болады. Time коробкамыз пайда болды. Енді оны қайтып пайдалануымыз мүмкін. Мысалы үшін өзіміздің unordered листімізге стиль береміз. Кейін бұған класс берейік. Colors деп. Яғни реңдер. И бұяққа өтеміз точка colors деп. И мысалы үшін өзімізге керек болған стильдерді, яғни background color, соңғы нәрсе жазбастан алдын бұяқтағы reset list time коробкасын өзімізге шақырып алуымыз керек болады. Оны қайтып шақырамыз енді? Собачка include и өзіміздің reset list коробкасын шақырып қоюымыз керек болады. Бұның алдында обязательно шақыру бұйрығы тұру керек. Яғни ашылушы һәм жабылушы қаусырмалар, скобкалар бұл біздің reset list коробкамызды шақырып отырғандығымызды білдіріп тұрды. Шақырғанымыздан кейін бұл нәрсені алып қояйық пока. Шақырғанымыздан кейін қарайтын болсақ, ешқандай реңіміз алдында точкаларымыз жоқ, ешқандай қосымша margin, немесе paddinglerimiz жоқ екендігін көріп тұрмыз. Енді оны анық істеп жатқандығын сіздерге дәлелдеу үшін background color red таратқан болуымыз мүмкін. Яғни берген зат болды. Time коробка жаратып алдық. Бұяқта нәрсе оны қайтарып қоямын. Time коробка жаратып алдық. Яғни стайлер қатырын жазылды. Бұл стильдер жиналған time коробка. Һәм ол нәрсені бұяқта шақыру арқылы бұяқтағы стильдерімізді как colors деген классымызға беріп қойдық. Бұл жүдем аңсат, жүдем қолайлы нәрсе. Енді мысалы үшін жаңа айтқанымдай, бұндай өзгерушілер, бұндай коробкалар бұл жерде жүдем көп болуы мүмкін. Соның үшін келin бұл нәрсені styles папкасының ішіне таза файл ашамын.
Misal үшін global meeting.css bu yoqqa kelib, buni alaman misal үшін. Bu yoqqa qo'yaman. Bu narsa жаңа aytganda juda ham ko'p bo'lishi mumkin. Misal үшін bu yerda yana biri mumkin, bo'lishi mumkin. Keyin o'ylab topamiz. Reset button. Ya'ni button'ni bilasiz. Button tagini jariyalagan vaqt, chaqirgan vaqtimizda, so'z etgan vaqtimizda onun background'i bo'ladi, border'i bo'ladi, sonqa narsalar bo'ladi. Bu narsalarni hozir olib tashlaymiz. Ya'ni o'zimizning qalagan stilimizda bera olishimiz uchun buni reset, ya'ni boshlang'ich 0 darajasini olib qo'yamiz. Misal uchun background color transparent, border'imiz 0, outline'imiz 0, kursorimiz keyin pointer bo'lsin. Border 0, outline 0. Meni hechda reset button, reset list mixinglarni yaratib oldik. Endi bu faylimizda o'zimizning main.css'imizga jalg'ab olishimiz kerak bo'ladi. Qancha jalg'aytgan edik? Uni import qilib olishimiz kerak bo'ladi. Import qo'shma naqshalar. Endi o'zimizning fayllarimizni ko'rib chiqamiz. Global mixings, enter bosamiz. Endi o'zimizning faylimiz chaqiradi. Ishni kirayotgan bo'lsak, o'zimizning faylimizga kirib ketadi. Ham reset listni orqadan biza chaqiradigan bo'lsak, oldingiday ishlaydi. Hop, keling misol uchun endi toza yoqda mixing yaratdik, toza korobka yaratdik. Reset button deb shu narsani ham keling foydalanib ko'ramiz. Birinchi кезекте button, misol uchun click me. Bu yerda buttonni ko'rayotgan bo'lsak, niki o'zimizning boshlang'ich stillarimiz turibdi. Hop, bu yoqqa o'tamiz endi. Keyin o'zimiz bir class berdik, class button btn main.css ga o'tib turib, .btn. Misol uchun include deymiz. Include o'zimizning reset button. Ham bu narsani chaqirib qo'yamiz. Qaraymiz bo'lsak, click me, ya'ni buttonimiz nolvoy stillar bilan turibdi. Endi bo'lgan orqadan o'zimizning margin misol uchun 30 piksel, background colorimiz misol uchun coral, colorimiz misol uchun oq, misol uchun padding 10 piksel, 25 piksel, border radius yok etme. Ko'p ketdimi? Yo'qda ortiqcha narsalar topamiz. Yig'latib padding berdik. Misol uchun border radius ketgan. Keyin buni qo'llaymiz. Subhanalloh. Qanday bo'ldi bu narsa? Arasında qo'yib ketadigan narsalar bor sizlar. Buni o'chiramiz. Misol uchun bu yoqqa yozib border radius 10 piksel, yoki 8 piksel bo'lsin. Bu narsa bizlarga judayam meshayt beryapti. Bo'ldi, yozib oldik, bu narsani o'chirib qo'yamiz. Border radius и o'zimizning stillarimiz tayin bo'ldi. Hop, bugungi o'tgan temalarimiz so'lar bo'ldi. Ya'ni mixings, ya'ni oldindan tayyorlab qo'yiladigan tayin korobkalar. Endi fayllarimizni import qilib, ya'ni bo'lak faylga yozib, uni o'rtaga bir faylga olib tashlab. Bu narsani tushunayotgan bo'lsangiz, tushuntirib beraman. Nima uchun bunday qilayotganimizni. O'z tekrorgi sababi жаңағы, ya'ni kodimiz uzundan uzoq bo'lib ketmay uchun uni fayllarga bo'lib chiqib, hamda bu nima uchun main.css ga kelib tushyapti. Bizlar misol uchun ulkan bir qozon deb hisoblaymiz buni main.css-imizda, hamda qasmida global mixings, variables hisoblangan fayllar bular bizda qo'shimcha bizga kerak bo'ladigan narsalar. Nima deb qo'yamiz? Produktlarimiz, kartoshka bo'lsin, geysher bo'lsin, hammasini bir qozonga kelib solamiz. Bu yerda ham shunday o'tiribdi, bizda tekrorgi faylimiz main.css, al qolgan fayllarimiz bo'lsa bizga ko'makchi fayllar ko'rsatadi. Xo'p, bugungi temamiz tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. SAS bo'yicha saboqlarimiz kelajagida davom etadi. Xo'sh, sog', salomat bo'ling.